Man kim o'yla, mahalla shunaqa to'y qilayki, hammachi bitta bo'lsin mahallada. O'zingni o'g'li qo'ysangchi. Hep rahmat. Qani onang ham? Ha? Ey, ey, menga qara. Ilma o'lay, agajonisi shaytonga haydang. Shayton qo'shnilar eshitib qoladi. Hozir sharman. Ha, san o'g'il bo'lmay o'l. Onangni emas. Asabing va? Uf, hozir keladi yana meni tuzlaydilar. Uf. Voy qo'shnilar Menga san aralashma. San aralashma. Xotin. Voy, mana buni qara, yallayotganini qara. Odammisan, odamlar mana nima deyapti? O'g'li, o'g'li, o'g'li kasalmi deyapti. Ey, padariga rahmat. Qachon bu soat telefondan boshing chiqadi? Odammisan, odamlar. Ada, ada o'zingizni bosing. Mani o'ylamasangiz ham davlengizni o'ylang. Adajon, bilaman o'sha eski gap, yoshing nechiga chiqdi, qachon uylanasan, qachon bitta ishi boshini tutasan. Adajon, uylanaman, ada uylanaman. Ada, o'zingiz necha yoshingizda uylangansiz? Nega qara? Sen o'zi o'g'il bolamisan, ha? Butun kishilar meni uyaltiryapti-yu. O'g'lingni sog'lig'i joyidami? Ey, dardsiz kesakka o'xshab o'tirmasdan dardingni aytsang-chi. Tinch qo'yinglar meni. Uylanmayman dedim-u. Uylanmasang, ket o'ydan. Yo'qol! Voy dadasi. Ketaman. Voy mengina o'lay. Itga o'xshab o'ligimni ko'rsatmasdan ketaman. Hay, hay bola. Qorangni o'chir, ko'zingga ko'rinma. Nimalar deyapsiz? Qayoqqa ketadi? Hammasiga sen aybdorsan, tushundingmi? Sen aybdorsan. Bo'ldi qilinglar, bo'ldi qilinglar, iltimos. Men o'ylasam tinchlik bo'ladimi shu uyda? Bo'ladi. Bo'ladimi? Bo'ladi bola. Uylanaman. Ey, menga qara. Ey, ey, bori, ey, mollaga qara. Ey. G'ururingda mollaga qara. Sen nima qilsan?